Assalomu alaykum, hurmatli Ishonch TV obunachilari, kuzatuvchilari. Bugun 2026-yil 13-yanvar sanasi. O'tgan yilgi videolarimizni kuzatgan bo'lsanglar, ikkita parnigimiz bor edi. Bittasi ko'k plyonkaga, bittasi oq plyonkaga yopilgan edi. Ikkalasini qaysi biri yaxshi deb degan savol bo'ladigan bo'lsa, oq plyonka yaxshi ekan. Men tajribamcha oq plyonka yaxshi ekan. Ko'k plyonkani ham o'ziga yarasha yaxshi xususiyatlari bor. Ular ko'k plyonka terlamaydi, o'sha suv bug'lari suvli tomchi bo'lib qolmaydi, lekin ichi sal yorug'ligi pastroq bo'ladi oqqa qaraganda. Oq plyonkada o'sha terlash, tomchilash shunaqa holatlar bo'ladi, lekin yorug'lik tarafdan baribir ko'k plyonkanga qaraganda oq plyonka ancha yaxshiroq bo'lar ekan. Shuning uchun oq plyonka yopdik. Ma'lumot uchun aytib o'taman, oq plyonkani kilosi 22 mingdan 25 minggacha, ko'k plyonka 30 minggacha ekan kilosi. Videolarimiz endi ko'p bo'ladi. Parnik ichida ko'chatlarimizni yetilish jarayonlaridan, daladagi ishlardan ham ketma-ket videolar qo'yib boraveramiz. Videolarimiz kimgadir qiziq, kimgadir qanaqadir ma'lumotlarga ega bo'ladi. Kim uchundir qiziq emas.